Mani yuzimni гидрофилка da yuvaman. Man мицеллярка da. Biliq, biliq, biliq. Alisa, buyoqqa. Mubina sochini ushlayapman. Привет. Bo'ladimi? Endi умывалка da qolgan makiyajlarni. Bizadan beauty bloger chiqmaydi. Bizadan bloger ham chiqmasdi. Chiroyligimdan qara. Wow. Bu yerda sizni qo'lingizni izi bo'lishi mumkin edi. Lekin siz дух siz. Endi navbat tonikka. Shunaqa deyishim shartmi? Bizada ikkita сыворотка bor. Qaysi birini ishlatasan? Buni. Ishlat. Endi krem. Эстетичный mi? Yo'q. Men harakat qildim. Boshlaring muncha yaltiraydimi bu?